Selamünaleyküm. Ushbu videomuz tap-swap o'yini haqida yana. Bugungi sanamiz 13-iyul. Kechki 2-2000 tanga bonuslik videodagi kodlar haqida bo'ladi. Demak, birinchi navbatda tap-swap o'yiniga kirib olamiz. Demak, o'yinimiz ishga tushdi. Endi task bo'limiga o'tamiz. Task bo'limiga o'tib, mana oldingi videomda, 1 soat oldin chiqargan videomda aytdimki, mana bu yerda C nima bo'limi kod kiritganimizdan keyin yo'qolib qolib turgan edi. Mana yana paydo bo'ldi. Sinema bo'limi shunday shaklga kelib qoldi. Kod paydo bo'lsa ochilyapti. Kod yo'q bo'lsa bu yo'qolib turib, mana u special leagues referral bo'limlari qolyapti. Demak, sinema bo'limida mana bu video ochildi hozir. Kechki ochilgan videomiz shu. Shu videoga kiramiz. Albatta videoga watch tugmasini bosib qo'yishimiz kerak. Bugungi hozirga chiqqan videomiz bizi davlatimiz uchun dastup berilmagan video ekan. Buni VPN programmalarining yordamida videoni ko'rib oldim. Ushbu videoni quyidagicha kodlarni kiritishimiz kerak. Provide and answer bo'limiga kiritishimiz kerak. Albatta, dastup berilmagan videoda ko'proq kichik harflar bilan kodlar chiqyapti. Bugungi kodda ham kichkina harflar bilan. Birinchisi T, ikkinchisi A harfi, keyingisi R harfi, keyingisi D harfi, keyingisi I harfi, undan keyingisi J harfi, undan keyingisi R, undan keyingisi A harfi, undan keyingisi D harfi va nihoyat so'ngisi E harfi. Mana shularni kiritamiz va submit tugmasini bosamiz. Demak, kiritgan kodimiz to'g'ri ekan. Yana pastga yozib qo'yaman. T T A R D I G. Xo'sh. R A va D harfi, undan keyingisi kichkina E harfi. Shularni kiritamiz va o'zimizga kerak bo'lgan bugungi bonuslarni shu bilan 200,000 tangalik bonusni olamiz. Xo'sh, bu video shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Finish mission tugmasini bosib qo'yish eslangizdan chiqmasin. Chunki bu tugmani bosmasangiz, siz 200,000 tanga bonusni olmaysiz. Shunday qolib ketishi mumkin. Shuning uchun finish mission tugmasini bosib qo'yamiz va claim deb bosamiz. Mana videomiz oxiriga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.